Bandam deydi. Alloh taolo Qur'onda aytadi. Ko'p narsaga aqling yetmagani uchun men aytsam mayda gap demagin deydi. Bo'lar bo'lmas so'rab o'tirmagin deydi. Bir shohinshoh jahondan borib kichkina bir narsa so'rasang tahqir bo'ladi. So'raganda shu og'zingga siqqanicha narsa so'ra degan. O'shani retseptini ham bergan bir oyatda. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Mana shu zo'r gap degan. Poka Parvardigor, yurish turishim, o'tirishimni hammasi seni rizoliging nazarida deb bilyapman. Dargohingda qabul aylagin, borimizni oshirib, yo'g'imizni yashirishingga ishonaman. Yagona iltimosimiz Parvardigoro, bu dunyoda oliyjanob insonlar orasida yashab o'tishni nasib qilgin deb so'ranglar degan. كان حلمي في وجودك.